Akalar, o'zinglar ko'rdinglar, Gelik ham yutqizib qo'ydi Zikrga и Dochram ham yutqizib qo'ydi. Endi akalarimiz shunaqangi gap gapirishyaptiki, mana shu Porsche'da man Toshkentga boraman, Zikr bilan o'ynashga aqling yetadimi deyishyapti. Kommentariyaga yozinglar. Agarda o'ynaymiz, chaqir mehmonlarni deydigan bo'lsanglar, Toshkentga borishlikka tayyormiz deb aytishyapti. Nima deysizlar? Sizlarni fikringlar har doim biz uchun muhim bo'lgan. Bizni chaqiramiz, kelishsa bo'ldi. Man o'ylayapmanki, bu Porsche Zikrni olib qo'yadi. Sababi nimaga desanglar, chunki kuzovi yengil, motor мощный Porsche bo'lganligi uchun. Qisman man, akalar, yutganimni sababi yaxshi moy quyganman. Ya'ni motorim zo'r ishlab berdi, Valvoline moyini quyganman. Akalar, o'shaning uchun ham biza Valvolineni Gelikka подарка qildik. Mehr ko'zda dil xiralik bo'lmasin, просто sizni mashinangiz bo'lsa, Valvolinedan quying.